Ukalar, buni ekranni qaranglar tunuqligini, iPhone 17 xijolat. Xullas, Avto Ziyo yangi brend video registratorimiz. Videoni o'tkazib yuborishga shoshilmay turing. Xullas, 5 ta obunachimizga mana shu registratorni tekinga hadya qilamiz. Количество juda ham katta количество kelgan. Sergeli mashina bozor 41 10 do'kon. Коробка larga ham do'kon nomerlarini yozdirib kelganmiz. O'zimizni brend bu Avto Ziyo. Narxi 50-60 dollar sotsa ham ko'taradi, lekin biza obunachilarni o'ylagan holda narxini 399 ming so'mdan скидка ga qo'yib qo'ydik. Bemalol kelinglar, qancha desanglar qilib beramiz. Оптом ga ham, donaga ham 399 ming so'mdan. Registratori номер 1 keldi, okalar. 100% garantiyalarni qilib beramiz. Orqa kameralari karchilarda pardalanib kuyib qolmaydi. Xullas, o'zini orqasida печать lari bo'lgan original video registratorimiz. Sizlarni kutamiz. Videoni ko'proq история qo'yib, bitta поддержка qo'yinglar. Narx-navosi shokolad. Bitta layk bosadigan joyi.